Shu 50 ming shu motor. Bu motor boboji yod bo'ladi. Boboji. Bale. Buni modeli 96 97. Ko'p yaxshi. Buni paliti ham bu yaxshi dey. Sharobxonaga Paliti sarpildi. Sarpil palit Bale. bo'ldi, bizga bag'langan. Xo'p, hech kamida gozi ham bo'ldi. Bir yaxshi. katta. Yana motorni ham ko'rasiz, ichkaridan ham ko'rorlar ham ko'rasiz. Bu motorimizni qimmatini 80 ming afg'oni. 80 ming afg'oni o'zingiz aytib, hatman bu kun leylon bo'lsa, taxfif yo joydod bor. Sat pisat, sat pisat. Ayting o'z tarafingizdan olsa. 80 ham emas, bu motorimiz 75 ming, 70 ming. Qo'ying, og'oz soyib bir Og'oz narsa aytsinlar. Og'oz soyib bizlar bo'lsa ham ayting bir Jonim. narsa. 70 ming ham emas, 65 ming. 60 ming shu motor. Yana ham tagayling, haqiqatan. 55 ming, boshqa nima deysiz? Ochsab, ba'zi do'stlarimizga musofir, muhojir, duraz vatanda shularga ham joydod bormi? Sat pisat. Qo'y ayting. O'sha muhojirlar, o'sha do'stlar uchun xorijdan kishvarlardan, xorijlardan ko'ralasiz bizlarni. Biroq zang urib aytadilar, shona tiliga arzonroq, arzonroq deydilar. O'sha yigitlarga, o'sha javonlarga 5 degani ham qo'yib leylon. 50 ming 50 ming mo'tari boboji. Boboji, palitam, sarpul.